Barakani siri nimada bilasizmi? Buni hozir olimlar isbotlashgan. Ota-onani duosida. Olimlar isbotlashdi. Ikkita biznesmen bittasini qachon yaxshiroq yurishadi? Uni falokatlar nimalardir aylanib o'tadi. Agarki uni ota-onasi tinimsiz duo qilsa. Juda ham ko'p hozirgi kunda mana shu psixologiyaga o'qiyotgan ayollarda ham shu xatoni ko'rdim. Otamdan xafaman, onamdan xafaman, muammolarimga ota-onam ota-onangiz xato qilgandir. Bu degani ulardan yuz o'girish kerak, ularni ayblash kerak, ularda xatoligini topib bu kerak emas. Agar onam hozir tirilib kelib, Umida, hamma topganing meniki deganlarda men berardim. Shuning uchun ota-onangiz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, ular tirikmi? Ularni asrang, avaylang, qizg'anmang ularda. Vaqtingizni, mehringizni, pulingizni juda ham ko'p ko'rdim. Erkak kishi birinchi navbatda oilasiga qilish kerak, undan ortsa keyin onasiga qilish kerak. Buni o'rgandik qaysidir kurslarda deb. Bizning mentalitet boshqa. Bizning mentalitet, bizning dinimiz o'sha g'arbdan kelgan dinlardan ko'ra to'g'riroq. Bizning dinimizda eng avvalo ota-onani haqqi deyilgan. Chunki o'zimiz ham ota-ona bo'lamiz ertadan keyin. Kuch-quvvatimiz borida qilamiz farzandlarga, keyin ertadan keyin ularnikini umidvor bo'lib olamiz. Ona ichidan aytmasa ham, buni til chiqarmasa ham ichidan minnatdor bo'lib duo qiladi. Xursand bo'lganning o'zi duo-ku. Ana shunday farzandlarni ishi yurishadi. Puli ko'payadi. Shuning uchun ota-onaga har qancha qilsa men arziydi deyman. Hech qachon ota-onangizdan xafa bo'ling, ota-onangizdan uziling degan narsani qilmayman. O'zagidan uzilib, ildizidan uzilib daraxt ko'kara olmaydi. Shuning uchun ota-ona bu ota-ona. Ular joyida turishi kerak.